mo'jiza. Yozgi sog'lomlashtirish oyida havo, suv hamda quyosh vannalarida mazza qilib chiniqyapsizlarmi? Bolajonlar, karantin davrida uyda qolib, vaqtingizni yanada mazmunli hamda zavqli o'tkazish maqsadida men bugun sizlarga noananaviy usulda rasm chizib ko'rsatmoqchiman. Bolajonlar, buning uchun bizga akvarel bo'yoqlari, oq qog'oz hamda qo'limizni artish uchun salfetka kerak bo'ladi. Men bugun sizlarga chiroyli gullarni chizib ko'rsatmoqchiman. Bolajonlar, mana bu chiroyli gullar barmoqlar yordamida chizilgan gullardir. Men hozir sizlarga mana shunday usulda gullar chizib ko'rsatmoqchiman. Buning uchun akvarel bo'yog'imizni suyultirib olamiz va oq qog'ozimizga chiroyli gullarni tasvirlaymiz. Bu usulda rasm chizganingizda qo'l mayda motorikalari yaxshi rivojlanadi. Bolajonlar, siz ham uyda gullar, daraxtlar, qushlar, kapalaklar chizib ko'rishingiz mumkin va albatta bu usulda rasm chizganingizda hayot xavfsizligiga hamda gigiyena qoidalariga rioya qilishni unutmang. Mana bolajonlar, rasmimiz ham tayyor bo'ldi. Yozgi sog'lomlashtirish oyini mazmunli hamda maroqli o'tkazishingiz, bo'sh vaqtingizda zerikmasligingiz uchun mana shunday usullarda qo'l barmoqlaringiz yordamida turli xil rasmlarni chizib ko'rishingiz mumkin. Mana bolajonlar, shuning bilan bugungi faoliyatimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bolajonlar, faoliyatdan keyin albatta qo'llaringizni yaxshilab sovunlab yuvishni hamda toza sochiqlarga artishni unutmang. Keyingi faoliyatlarda uchrashguncha, xayr bolajonlar.